Odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Bizani magazinga kirishmaydigan, rangi chiqmaydigan, oqarmaydigan, yumshoqqina, yengilgina, asosiysi, pompalolarimiz uchun ham bor katta razmerli большемерка двойка larimiz keldi. Man sizlarga rangini bitta bittalab ko'rsataman. Qaranglar, qanaqangi chiroyli расцветка lari, shunaqangi qulay, shunaqangi yengilgina variantda. Yoqalari стойка yoqa, oldi qismlarini qaranglar, qanaqangi tugmali variantda ishlangan. Orqalari ham свободный turadi, matodan umuman эконом qilinmagan, qo'l qismlari ham rezinkali fasonda. Qaranglar, ranglari shunaqangi chiroyli, bir biridan zo'r расцветка larni olib kelganmiz. Shuncha rangni ichida rang tanlashda umuman qiynalib o'tirmaysizlar. Qaranglar, qanaqangi zo'r. Mana bu расцветка ni ham qaranglar, необычный turadi. Bunga ozgincha горчичный roq однотонный ro'mollar bilan o'rasanglar, mazza qilib yuraverasizlar. Matorasi yumshoq, yengil, qulaygina variantda. Dazmol qilmaysizlar, kirishmaydi, oqarmaydi, badanga yoqimli. И qaranglar, sintetika emas, shunaqangi qulay, hammaga ham birdek to'g'ri kelib ketaveradi. Joy ham, yosh ham umuman tanlab o'tirmaydi. Расцветка larni ko'ryapsizlar, har bittasi bir biridan chiroyli расцветка lar. Mana bularni qaranglar, rangi ko'ryapsizlarmi? Shunaqangi zo'r, shunaqangi qulaygina двойка larimizni faqatgina bizadan hamma bob и hamyonbop narxda topsanglar bo'ladi. Рисунка lari ham rosa bir biridan zo'r, lekin matosiga 5, shunaqangi yumshoq, shunaqa yengil. Mana bu расцветка larni qaranglar, bu расцветка lardan ham albatta. И qaranglar, bularni бордовый rangidan ham olib kelib qo'yibmiz. Mana bu расцветка ni ham o'zim sevdim, rosa нежничка turadi, kiyganda ham mazza qilib kiyaverasizlar. Asosiysi, hamma uchun, o'zim uchun ham birinchi o'rinda qulaylik, lekin juda qulaygina variant ekan. Shimlarni ham ko'rsataman. Keyingina свободный ishlangan shimlarni mana bitta cho'nchiklari ham bor, bel qismlari shunaqa rezinkali modelda. Razmerlari 50-razmerdan 60-razmergacha, 60-razmeri ham 60 plyuslarga ham bemalol to'g'ri kelaveradi. Shunaqangi свободный, kenggina ishlangan bunaqa двойка larni faqatgina bizada 280 000 so'mga topsanglar bo'ladi. Oddiylar bilan almashtirmaymiz. Двойка larimizni har ikkala magazindan ham bemalol xarid qilaverasizlar. Kelolmaydiganlar, olislardagi bizani uzoqdagi obunachilarimiz uchun albatta barcha viloyatlarga доставка xizmati mavjud. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar.